hozir 3-4 marta qaytarildi savol. Mahmud Abdulmo'min haqida fikringiz yoki Mahmud Abdulmo'min kim yoki Mahmud Abdulmo'min nimaga Erdo'g'onni yomonlayapti deb savol berishdi. Mahmud Abdulmo'min nomi bilan faoliyat yuritayotgan bolaning asli kim ekanligini deyarli hech kim bilmaydi. Kim u? Kimning buyurtmasi bilan bir joyga o'tirib olib, bunaqangi tartibli ravishda musulmonlarni miyasini zaharlayapti. Kim bu? Bilib bo'lmaydi. Islom nuqtai nazaridan asli kim ekanligi, kimda o'qiganligi, kimdan qaysi ilmlarni olganligini bilinmagan odamdan din ma'nosida hech narsa olib bo'lmaydi. Bu birinchi ma'noda islomning asoslariga tegishli gap. Ikkinchidan u bolaning ilmiy saviyasi din ma'nosida yetarli emas. Qur'on tilovatlarini, hadisning arabiy matnlarini o'qiganda biroz ilmdan xabari bor odam buning mutolaasi ham arabiy matnlarni to'g'ri o'qiy oladigan darajada emasligini biladi. Ilmiy saviyasi yaxshi emas. U nimaga odamlarni qiziqtiryapti? Ko'pchilikni, ba'zi ko'pchilik deganda u darajada ilmiy saviyasi bor odamlarni emas, sodda odamlarni. Nimaga? Chunki asosiy mavzusiga aylantirib ham siyosatga olib kelib qadaydi, o'rgiltirib ham siyosatga olib kelib qadaydi. Imtihonga faqat burgadan tayyorlangan odamni latifasini bilasizlar. Baliqdan savol bersa ham bulgaga taqab kelib burgaga javob beradi. Sigirdan savol bersa ham aylantirib burgaga taqab burgadan javob beradi. Buning mavzusi shu. Nimaga? Chunki faoliyati odamlarni dinga targ'ib qilyapman deb shu bahona bilan Hizb-i Tahrir jamoasiga targ'ib qilayotganligi uchun asosiy mavzuni siyosatdan boshlaydi. Bugungi kunda islom musulmon xalqlari ichida eng yetuk liderlardan, aktiv, faol liderlardan biri kim? Rajab Tayyib Erdo'g'on. O'shaning uchun o'sha odamga tashlanyapti. Uni kofir deyapti, munofiq, tarixda ko'rilmagan munofiq deyapti. Bu juda og'ir gap. Rajab Tayyib Erdo'g'on jamiyati loyiq jamiyat bo'lsa-da, lekin u joyda islomga bo'lgan harakat, musulmonlarning huquqlariga bo'lgan 20 yillik harakat tarixini ko'z o'ngimizda ko'rib turibmiz biz. Siyosiy ma'noda, siyosiy bahs maydonida ham bu bolalarning siyosiy ongi yetarli emas. Bularga qo'llariga yozib berishadi, bularga buyurtma qilishadi, bularning o'sha orqadan zakaz qiladigan tashkilotlarini eng yuqorisida Mi-16 turadi, Mi-6, Mi-16 debman. Shunaqangi tashkilotlar turadi. Bularni Angliyada, Londonlarda maxsus ofislari bor. O'sha musulmon ummatini ichida real faoliyatda turgan musulmonlarni yomon otlik qilishlik uchun atrofiga odam to'playapti. Bularning gaplaridan diniy hukm, diniy asos olib bo'lmaydi. Ba'zi gaplari to'g'ri bo'lishi mumkin. Zino qilsang harom, odam o'ldirish harom deyishi mumkin. Bu gapni ustida bo'lsa, o'zining shaxsiy siyosiy maqsadlarini amalga oshiradi. Bir qancha men bu haqida ham gapirganman. Dinga, shariatga yetarli ma'noda saviyasi yo'q bu bolani. Bir o'zi aytar ekan, u yo bu yoqda men bilan hech kim bahs qilisha olmaydi deb, mana hozir ommani oldida e'lon qilay. Shariat nuqtai nazaridan qaysi mavzuda? Xalifalik mavzusimi, Hizb-i Tahrir mavzusimi, Rajab Tayyib Erdo'g'on mavzusimi, siyosiy mavzumi? Bahsga har doim tayyorman shu bola bilan. Men organizovat qilib beraman. Lekin bu u qancha yillardan beri qochib yuribdi. Qochib yurganda men quvib yuribman deyapti atrofidagi odamlarga. Menimcha bu orqasidan quvib kelayotganlarni quvib yuribdi deb o'ylasa kerak. Bu alohida mavzu, men din omonat ma'nosida, din nasihat ma'nosida aytmoqchimanki, Mahmud Abdulmo'min Hizb-i Tahrir jamoasini aktiv da'vatchilaridan. Hizb-i Tahrir jamoasida ilmli odam deyarli topilmaydi. Nimaga? Ular asosiy mavzuni La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degandan keyin uchinchi qiladigan ishimiz xalifa o'rnatish kerak degan tushunchadagi odamlar. Din bular uchun siyosat. Siyosatdan boshqa narsa emas. Shuning uchun ularning fiqhida, ularning matnlarida, arabiy Qur'on tilovatlarida, tazkiyalarida ko'p narsa yo'q. Shuning uchun ularda sigaret cheksa ham, yolong'och xotinlarga qarasa ham, ayollar parlamentga kirib ishlasa ham, turli xil ishlarida juda ko'p ixtiloflarni bularning eng katta shayxlari fatvosini berib yuborgan.
bu asosiy gap emas deb o'sha Nabahoniy bunga tashkil asos solgan. Men suhbatlarimda bularga alohida to'xtalganman. Juda ehtiyot bo'lish kerak. Bular siyosiy maqsadni ko'zlagan odamlar. O'zbekistonda bir kunda 3000 ta musulmon o'g'lonlarimizni, toza samimiy musulmonlarimizni yangi islomni qabul qilib, islomning oydinligidan, ne'matidan foydalanaman deb turgan musulmonlarimizni bir kunda qamalishga sabab bo'lgan bular. 20 yil o'shalar zulm ostida mazlum bo'lib qamalishligi bular sabab bo'lgan. Islomda qayerda aytgan o'zingni o'zing halokatga tashlagin deb. Aksincha ziddini aytgan Qur'oni Karim. Men shu joyiga bo'lib o'tmoqchiman. Men ham bu narsani eshitganim uchun aytaman. Mahmud Abdulmo'minni qaysidir anaqalarida ma'ruzalarida men eshitgan joyim bor. O'zini o'zi portlatish. Ya'ni o'zini o'zi portlatib yuborsa, u shahid ketadi. Yo, bu ma'noda bu mavzusini to'la eshitish kerak. O'zini o'zi portlatish birdaniga unaqa degan gap yo'q. Buni hali yuqorida aytganimdek, Mahmud Abdulmo'minning islom to'g'risidagi aytayotgan fatvolari ilmga asoslanmaydi, siyosatga asoslanadi. Siyosiy ma'noda o'zining shaxsiy jamoasini qo'llab-quvvatlashlik uchun har qanday mavzuni jamoasiga olib keladi. Masalan, deylik, tahoratda nechta farz bor desa, bunga men biroz o'xshatish uchun insonning zehniga kelish uchun aytamanda. Tahoratda nechta farz bor desangiz, 3ta deydi. Nimaga desangiz, 4-uncisi siyosat xalifa o'rnatishimiz kerak. Bo'lmasa tahorat bo'lmaydi deydi. Qo'pol qilib aytganda bu shunaqa darajada bular ya'ni jamoalashgan, tashkillashtirilgan. Xavorijlarning uslubi bilan deyarli bir xil. Xavorijlarda Al-Kosoniy degan bola bor edi. Shunga bitta savol beryapti-da. G'usulda nechta farz bor? Yo'q, ettalab deyapti, roza kuni g'usul vojib bo'lib o'rnimdan turibman. Nima qilishim kerak desa, aytyaptiki, darrov g'usul qilib olasiz, kofir bo'lmaysiz deyapti. O'tta kofir bo'lishlikka umuman gap, savol ham yo'q, aloqasi ham yo'q. Nimaga bu gap gapiradi? Xavorijilarda bir insonni kofir deyishlikni yengillatish uchun bu gapni oson gap, mana gapiraver degan gapni insonni ongiga singdirish, zihniyatda bu gapni oson qilish uchun har bitta gapiga kofir kalimasini qo'shadi. Xuddi shuning singari hizbiylar har bitta gapiga xilofatni qo'shadi. Xalifa o'rnatishimiz kerak. Siyosat undoq, Erdo'g'on kofir, O'zbekiston murtad, chegaralar. Men ba'zi yaqinda bir gap eshitdim. Bu chegaralarni hammasi botil, hammasini buzib tashlashimiz kerak. Bugungi kunda buni Qoraqalpog'istonni alohida ajratishimiz kerak degan muxolifat. Ba'zi o'g'rilar bor, O'zbekistonning pulini, ya'ni bu byudjetni pulini o'g'irlab Norvegiyaga yoki Amerikaga qochib ketgan ba'zi qochqinlar. Bu bunga shu gaplarni gapirtirishyapti. Nima emish? Qoraqalpog'iston alohida qilishimiz kerak. Bu chegaralar O'zbekistonga aloqasi yo'q, Qoraqalpog'i alohida bo'lish kerak. Nimaga? Mahmud Abdulmo'min aytdi. Mahmud Abdulmo'minni gapi shu. Musulmonlarni shunaqangi millatlarni o'zaro urushtirib, xalqlarni bir-biriga qayrashga harakat qiladi. Yana qiziqligi, ba'zi gaplarni mantiqan qarasangiz to'g'riga o'xshaydi, lekin uning natijasi ko'zlangan natijasida yaxshi ish yo'q. Mahmud Abdulmo'min to'g'risida ko'p to'xtalishimiz shart emas, menimcha. Bitta savol bor yana. Shunga aloqador agar bahs qiladigan bo'lsa, men har doim bahsga tayyorman. Men organizovat qilib beraman bu bahsni o'rtoqlar. Chunki men Mahmud Abdulmo'min bilan men video qilganimdan keyin Telegramda gaplashdim, ozgina bahslashdik, to'g'riroq. Bu gap bo'lganmanda bahslashaman degan joylari bo'lgan. Bahslashsalar behijolat, men aloqadaman. Libovi vreme, internet mana shu YouTube orqali через o'zi programma bor, o'sha programma orqali jonli efirda bahs qilib beraman.